Ko'pchilik uchun Qizil maydonda saf tortgan askarlar g'olib hisoblandi, lekin g'oliblik hali oldinda edi. Bu askarlar bir necha hafta o'tgandan so'ng yana jang maydoniga tashlanishi haqida bilmasdi. Bu borada faqat yuqori martabalik, maxfiylashtirilgan bir guruh harbiylar va Stalinning o'zi bilardi xolos. Yillar boshida Moskva va Tokioning munosabatlari juda ham chigal edi. 1931-yilning sentyabr oyida Yaponiya imperiyaning hududlarini himoya qilish bahonasida Kvantum armiyasi bilan Xitoyning Manjuriya shahrini bosib oldi. General Mikado ishg'ol qilingan hududda Manjau-go davlatini tashkil qildi. 1937-yil Pekin yaqinidagi Mark Polo ko'prigidagi to'qnashuv ko'p yillik Xitoy-Yapon urushiga sabab bo'ldi. Sharqiy va janubiy sharqiy Sovet chegarasida yangi dahshatli kuch yig'ilardi. Kvantum askarlari birgina tekislik va o'rmon sharoitida emas, balki uzoq sharq va hatto Sibir sharoitida ham jang qila olish uchun puxta tayyorgarlik ko'rgandi. Balki shubhali ko'rinishi mumkin, lekin biron video lavhada Yaponiya imperiyasining askarlari pulemyotchilardan tashqari avtomatik tarzda ishlaydigan yaroqqa ega emasdi. Barchasi oddiy Arisaka miltiqlari bilan jang qilardi. (1938-yilda Yaponlar uzoq sharqdagi Sovet chegarasini mustahkamligini Hasan ko'lida tekshirib ko'rishga qaror qilishdi. Ularning hujumi bartaraf qilindi, lekin Sovet qo'shiniga katta talofat yetdi. 1 yil o'tib, bu holat Xalxingol daryosi bo'yida takrorlandi. Endi bu chegara to'qnashuvi emas, 4 oylik urushga aylandi. Bu jangda piyoda askarlar, zirhli bo'linma va harbiy samolyotlar qatnashdi. Qizil armiya yaponlarga munosib raqib ekanligini ko'rsatdi. Xalxingolda yaponlar 20 mingdan ortiqroq askaridan judo bo'ldilar. Shu vaqtda taraflar otishmani to'xtatishga kelishdilar. Lekin Sovet va Manjuriya hududida tuzilgan sulh mustahkam emasdi. (1940-yil sentyabr oyi) Berlin Yapon imperiyasining vakilini tantanaviy ravishda kutib oldi. U Reyxning poytaxtiga eng muhim shartnomani imzolash uchun tashrif buyurgandi. Bu shartnomada Yaponiya Asiya davlatlariga, ya'ni Germaniya va Italiyaga qo'shilishi bitilgandi. 1941-yil aprel oyi Moskvaga Yaponiyaning tashqi ishlar vaziri Matsuoka taklif qilindi. Kunchiqar mamlakat va Sovet ittifoqi o'zaro neytral shartnomaga imzo chekishdi. Stalin mehmonga shubha ko'zlari bilan qarardi. Bu shartnoma Nemis va Sovet urushiga kutilmagan sovg'a bo'lsa-da, eng muhimi yaponlarni kutilmaganda hujum qilishini oldi olingandi. Stalin aytganidek bo'ldi. Eng og'ir vaqtlarda ham Kvantum qo'shini tomonidan hujum amalga oshmadi. 1943-yil Tehron konferensiyasi. AQSh prezidenti Ruzvelt va Britaniyaning vaziri Cherchill Stalinni ularga qo'shilib yaponlarga hujum qilishini talab qildi.
Frontdagi qiyinchiliklar sababidan Sovet oliy qo'mondoni ularga to'g'ridan to'g'ri javob bermadi. 1945-yilning fevral oyida Yaltada mashhur uchlik yig'ildi. Bu vaqtda Yevropa ustidan qozoniladigan g'alaba aniq bo'lgandi. Shunda Stalin ittifoqchilariga qattiq va'da berdi. Va'daga ko'ra, Sovet ittifoqi Germaniya g'alabasidan 3 oy o'tgach Yaponiyaga hujum qilishi ma'lum bo'ldi. Uzoq Sharqdagi hujum operatsiyasi roppa-rosa 3 oydan so'ng boshlandi. Bu muddat ixtiyoriy tanlangan emas, aksincha, holatdan kelib chiqilgan eng maksimal darajada qisqartirilgan muddat edi. Kvantun armiyasini mag'lub etish bo'yicha armiyaga qobiliyatli marshal Aleksandr Vasilyevskiy boshchilik qildi. Unga to'liq ozod amal qilish huquqi berildi. Uning yordamida yuqori tajribaga ega bo'lgan front sardori marshal Kirill Meretskov va Rodion Marinovskiy edi. Sovet ittifoqining rejasiga ko'ra, Kvantun armiyasiga qarshi birdaniga 3 frontdan hujum qilishi kerak edi. Birinchi va ikkinchi uzoq sharqdan, Baykal tomondan, ya'ni Mo'g'ul chegarasidan. Eng muhim zarba sifatida Baykal front qo'shinlari yuzlab kilometr sahroni, Xingan tog'li hududlarini kechib, tekislikka chiqqach, Kvantun qo'shini bilan jang qilib, yaponlarni chekinishga imkon bermasligi kerak edi. Operatsiyaning final nuqtasi bu 3 frontni qo'shilishi hisoblanardi. Sovet qo'shinlari Germaniya jangidan anchagina tajriba orttirgan edilar, lekin Manjuriya qattiq yong'oq edi. Hududning jang maydoni anchagina katta edi. Baykaldan dengizgacha bo'lgan hududlar 3000 kilometrni tashkil etishini, o'zi maydonni qanchalik ulkan ekanligini bildiradi. Bundan tashqari, Manjuriya yo'llar hisobi bo'yicha kambag'al edi. Bu o'z o'rnida zirhli va og'ir qurollar bilan harakatlanishga noqulaylik tug'diradi. Sovet qo'shinlarining eng ilg'or va tajribali jangchilari Germaniyada edi. Ularning minglab kilometr masofaga ko'chirish eng qiyin masalalardan biri bo'ldi. Lekin Stalin bu masalani ham hal qila oldi. 1945-yilning yozida butun davlat bo'ylab askarlarni uzoq sharqqa ko'chirish ishlari boshlandi. Yevropadan mahoratli, tajribali askarlar sharqqa ko'chirildi. Shu paytda Kingsbergda joylashgan Sovetning 5-armiyasi Primoryaga ko'chirilib, Manjuriyaga sharqdan hujum qilish uchun tayyorgarlik ko'ra boshladi. Qisqa vaqt ichida Baykalga va uzoq sharqqa 100 mingdan ortiq askar, 10 mingdan ortiq harbiy texnika ko'chirildi.